Dengenekken. Kopçilik bir karşı de boylaydı. Lekin aslında bu insan Yapon tılı ve mental arifmetikasından ders verdi. Bu kunduz amakini ciyanı. Amakicon yana bir daha et verin. Haligiz çikollarını nikah toyu hakkıdaki sporu. Boşanısını. Prikulna da. Bu nasafi. Tarixga nazar solamiz. Chorni ham gapmi, neger piarchi bo'lgan. Prikolni da. Bu Amirxon Umarov shousi. Men uni ham o'xshata olaman. Qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga qancha ko'p haqiqiy muammolarni yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Prikolni da. Bu Sadulla Design. Sex haqidagi latifasi uning boshiga anchagina balo keltirgan. Bu Amirxon Umarov. Men uni ovozini o'xshata olaman. Bugun Farg'onada yangi jinoyatchilik sodir etildi. Nimaga desangiz, ular Farg'ona chiroqlarini sindirishgan va uylariga qochib ketishgan. Bugun shular haqida ochiqchasiga gaplashamiz. Prikolni da. Doniyor Qayumov, agar yonida zo'r narsalar bo'lmasa, videolari hech kimga qiziq emas. Prikolni da.